Assalomu alaykum. Kuniga necha kilometr yuryapman dedingiz, tog'a? Aka, kuniga 400 kilometr yuramiz. Kuniga ikki reys qilaman, 100 kilometr bir tomon. Ballonlar azob bermayapti? Yo'q, ballonlar normal, mana Kelin. ishlayapti, mana 80 tonna, 90 tonna yukni tortadi. Mana Xudoga shukur. Shu paytgacha azob bergani yo'q, mana ishlab o'tiribdi. Mana Trazano M987 modelimiz, akalar. Полуприцеп, 45 kublikka, seli 3 ta, ostiga 12 ta o'rnatilgan. Mana yuk bilan holatini ham ko'rishlaringiz mumkin, ko'rsating. Yaqinlashtirib qorin bermagan. Ichkarisini yaqinlashtirib. Judayam ajoyib holatda. Qancha yurdi bu ballonlar, aka? Bu ballonlar 50 mingta yurdi hozircha. Ha, nasib bo'lsa yana bir 30-40 ming yuriydi. Ha, Xudo xohlasa, mana moshina tagida shamol o'tib tursa yuramiz. Gap yo'q, salomat Mayli, bo'ling. aka. Klientlarga ham tavsiya berasizmi shu ballonni? Albatta tavsiya beraman, mana olinglar, ishlatinglar yaxshi kunlarga. Gap yo'q. Shofir akalar, kuzatishda davom etinglar. Qancha tonnada sinalayotgan shinalarimizni qanaqasidan foydalansangiz sizga manfaatli bo'ladi, ko'rsatishda davom etamiz.